سأل أبغانا وليش كم؟ كم أبكت هذا؟ ولا ريخة قربت؟ أما ديو شاد يمر أشرة جودة ينا بيتا زيكس خملين إهديو ترشين كيري ياخشم أنا إجا Это ты, Маргаш, король трупов, что ли? Сначала уничтожь, а потом кричи. Петух. Ну, клепсис. Маулан хамаснул. همانش سوژن خاک نوش کرد. چه لامس برگ بار واب کی لامس؟ اسد. یواشی سکوت با سیم من سعی میکنم. چه خبر ولی گم به بیشیم که ارث نگیم سعی. کزم خانه. کزم خانه دیگه فرار سعی. کزینگ سکاره دیگه. خانه کزم. Если у кого-то из ваших парней потечет носом кровь, не обвиняйте в этом меня. Семена и его ребят убили. Прокуратура ге борши искере. Азер ма? Без буйрук не бачарьям без. Хазер олим кетме сей бумиды. Варма сам че? Айо дом ета на, але жайтан ад хамаш туга дуо или мейле? Туга мали дом ета диген яшин етамз, чунки там фалиш искере ку ба етсуз. Yo, bu bor. Manda yana bir seriya turibdi u. Hali ishlanmagan, chunki ovozim. Suratga olingan rahmatli kenning, men buni ko'p joyda aytdim. Adas shuni montaj qiling, montaj qiling, montaj qiling deb o'tib ketdi, xudo rahmat qilsin. O'lim bormadi unga, u bilan. Keyin men uni xotirasiga deb shuni montaj qilib qo'ydim. Yomon emas. Yomon emas. Endi unga musiqa qo'shish kerak, uni ovozini berish kerak, joziba berish kerak. Lekin u o'ynalgan, u yerda yangi aktyorlar ham bor. Ulug'bek Qodirovni ham olganman bu yoshlar ichidan. Xo'sh, shuning uchun bu narsa hali bor. Bor. Tomoshabinlarimiz juda ham ko'p savol berishadi menga. Xudo nasib qilsa ko'rib qolishadi. Endi bu shaytanat, shaytanat bilan men deyarli 15 yil vaqtim kino bilan o'tdi. 1998-yilni aprelidan boshlab 2012-yilni deyarli mayigacha shundan shug'ullandim. Lekin